Ayni paytda barcha hududlarda deputatlikka ko'rsatilgan nomzodlarning saylovchilar bilan uchrashuvlari o'tkazilmoqda. Ana shunday tadbirlardan biri Milliy tiklanish demokratik partiyasi vakillari tomonidan akademik Vohidov nomidagi respublika ixtisoslashtirilgan xirurgiya ilmiy amaliy tibbiyot markazida o'tkazildi. Unda partiyaning maqsad va vazifalari, saylovoldi dasturidan o'rin olgan 7 ta yo'nalish va 150 dan ortiq tashabbuslari bo'yicha ma'lumotlar berildi. Tadbirda boshlang'ich partiya tashkilotlari vakillari, tibbiyot muassasasi xodimlari, shuningdek Milliy tiklanish demokratik partiyasidan saylovda o'z nomzodini qo'ygan yoshlar qatnashdi. Uchrashuvda Toshkent shahridan Qonunchilik palatasi hamda mahalliy kengashlarga ko'rsatilgan boshqa nomzodlar ham so'zga chiqib, o'z saylov hududi, shart-sharoiti va aholi murojaatlaridan kelib chiqib tayyorlangan saylovoldi dasturi bilan tanishtirdi. Ta'kidlanishicha, partiyaning saylovoldi dasturida sog'lom ovqatlanish muhitini yaratish, ta'lim sifatini yaxshilash, xotin-qizlarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash bo'yicha qator taklif va tashabbuslar ilgari surilgan. Oliy ta'lim dargohlarida tahsil oladigan xotin-qizlarimiz uchun, ya'ni farzandli onalarimiz uchun o'sha oliy ta'lim huzurida shu bog'chalar, bolalar xonalarini tashkil qilishi, demak, bu galgi saylovoldi dasturlarida o'z oldiga o'sha tashabbuslarni ilgari surmoqda va bundan tashqari 3 yoshgacha bo'lgan o'sha bolalik ta'tilini, ya'ni pullik haq to'lanadigan bolalik ta'tilini joriy qilishni ham o'zining oldiga maqsad qilib qo'ydi. Farzandlarimiz bizning kelajagimiz. Ularni, demak, yoshlikdan boshlab o'sha sog'lom ovqatlantirish tizimini joriy etish maqsadida hamda o'sha ota-onalarni o'sha iqtisodiy qo'llab-quvvatlash maqsadida maktablarimizda 4-chi sinfgacha bepul ovqatlanish tizimini joriy qilish, demak, ko'zda tutilgan. Partiya saylovoldi dasturida tibbiyotni rivojlantirish, xususan oilaviy shifokorlar tizimini yaxshilash bo'yicha tashabbuslar ham mavjud. Saylovoldi dasturlarining ayniqsa shu tibbiyot sohasi menga ma'qul tushdi, chunki o'zim shu sohada ishlayman. O'sha tibbiyotga bo'lgan dasturlarda quyidagilar keltirib o'tildi. Bular o'sha aholi orasida tibbiy madaniyatni oshirish, ikkinchisi o'sha aholi orasida sog'lom ovqatlanish madaniyatini shakllantirish, uchinchisi shu oilaviy shifokorlar tizimini kuchaytirish. Tadbir yakunida ishtirokchilar nomzodlarning saylovoldi dasturi yuzasidan o'z fikr-mulohazalarini bildirib, saylov jarayonlariga bog'liq savollariga javob olishdi.